Robbana atina fid dunya hasana. Parvardigor, bizlarga dunyoda hasanot bergin, oxiratda ham hasanot bergin va o'zingni azobingdan saqlagin deganingizda, biz deganda o'tib ketgan birodaringiz ham bo'ladi shular ichida. Duoni qarang. Robbana g'fir lana va li ikhwanina alladina sabaquna. Parvardigor, biz gunohimizni mag'firat qilgin va bizdan burun iymon bilan o'tganlarni ham mag'firat qilgin. Siz, sizdan burun necha ming yillardan beri qancha musulmon o'tgan bo'lsa, hammasini haqqiga duo qilyapsiz. Qilmaganimiz bir kunda bir mahal qilamiz shu duoni. Qilmaganimiz. Har bittamiz avval o'tgan, iymon bilan o'tgan kishilarni eslayapmiz. Demak, iymoniy birodarlik bu tirikligidaglar bo'ladigan aloqa emas. Siz o'tib ketganingizda ham, siz bilan biz o'tib ketganimizdan keyin ham orqamizda qolgan musulmonlar xuddi shu duoni qiladi. Demak, bu aloqa uzilmaydi. Iymoniy aloqa, iymoniy birodarlikda boshqa bir aloqa bo'lmaydi. Bunday bir afzal aloqa. Mana shu narsani bolalarning qalbiga singdirishlik.